Xabar berishda davom etamiz. Huquqni muhofaza qilish yo'nalishidagi xalqaro hamkorlik rivojlanmoqda. O'zaro hamkorlik aloqalarini mustahkamlash, tizimlarda amalga oshirilayotgan islohotlar bilan yaqindan tanishish va tajriba almashish maqsadida bugun mamlakatimizga Turkiya Respublikasi Ichki ishlar vaziri Sulaymon Soylu boshchiligidagi delegatsiya tashrif buyurdi. Muxbirimiz Gulruh Husanova bu haqda batafsil ma'lumot beradi. Uchrashuv faxriy mehmonlarini tantanali kutib olish marosimi bilan boshlandi. Shundan so'ng orkestr jamoasi tomonidan ikki davlat madhiyasi ijro etildi. Tashrif davomida ichki ishlar organlari rahbarlari ishtirokida rasmiy uchrashuv bo'lib o'tdi. Unda uyushgan jinoyatchilikka qarshi kurashish, ekstremizm, terrorizm hamda noqonuniy migratsiyaga qarshi kurashish bo'yicha hamkorlik masalalari muhokama etildi. Shuningdek, sohaviy ta'lim muassasalari o'rtasida o'zaro hamkorlikni rivojlantirish, tajriba almashish va xodimlarning malakasini oshirish borasida rejalar belgilandi. Sulaymon Soylu janoblari oxirgi davrda 481 nafar ichki ishlar xodimlari Turkiyada malaka oshirgani va bu ko'rsatkichlar kelajakda o'sib borishi zarurligi haqida to'xtaldi. Kiber jinoyatchilikka qarshi kurashish hamda kriminalistikaga oid mutaxassislarni tayyorlashda turk tajribasidan keng foydalanish maqsadga muvofiqligi ta'kidlab o'tildi hamda Afg'onistondagi hozirgi vaziyat va bunga O'zbekistonning yondashuvi, tashqi terroristik kuchlarga qarshi ikki davlatning aloqalari muhim o'rin tutishi xususida gap bordi. Tashrif mobaynida turk delegatsiyasi a'zolari Toshkent shahar Ichki ishlar vazirligi transportda xavfsizlikni ta'minlash bosh boshqarmasi situatsion markazi faoliyati bilan ham yaqindan tanishdi. Biz hozir jarayonning eng qaynoq nuqtalaridan sizga xabar beryapmiz. Sulaymon Soylu janoblari guvohi bo'layotganingizdek, o'zining dil izhorlarini, davlatimizga bo'lgan hurmatini aynan mana shu istalik daftarida yozib qoldirmoqda. Bizni kuzatishda davom eting. Bu yerda ularni asosan qaysi yo'nalishlar bilan tanishtirding? Situatsion tahlil markazida markaziy axborot tizimlaridan biri hisoblangan 102 avtomatlashtirilgan respublika bo'yicha joriy qilingan tizimni imkoniyatlari namoyish qilindi. So'ng situatsion tahlil markazining hudud nazorati, umuman olganda kompleks monitoring bilan bog'liq bo'lgan boshqa tizimlar ham alohida ko'rsatib o'tildi. Uchrashuv so'ngida ikki mamlakat rasmiylari o'zaro esdalik sovg'alar almashishdi.